Akalar, haliyam shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Ozon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Soft Academy jamoasi juda yaxshi tanishlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Ozon va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Ozon, Wildberries, Ozon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oyligingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshimiz. Hozirroq qo'ng'iroq. Ashro kuni arabcha ashra so'zidan olingan bo'lib, ashir, ya'ni 10-chi degan ma'noni beradi. Muharram oyining 10-chi kuni. Bu kun eng fazilatli kunlardan hisoblanib, Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida roza tutayotganini ko'rdi yahudiylar o'sha Ashro kunida. So'radilarki, "Nima roza bu? Nima uchun bugun roza tutasizlar?" dedi. Shunda ular aytdilarki, "Bizga mana shu kuni Alloh taolo Bani Isroilga najot bergan, Fir'avnni changalidan qutilganmiz. Shunda Musa alayhisalom shukronasi roza tutgan, biz ham o'sha kuni shukronaga roza tutamiz" deyodilar. Payg'ambarimiz alayhisalom ularga qarab, "Musa alayhisalomga men sizlardan ko'ra haqliroman" deb o'sha kuni uzoq roza tutdilar. Boshqa bir rivoyatda aytadiki, Rasulimiz alayhisalom keyingi yili "Men 9-chi kuni va 10-chi kuni roza tutaman" dedilar. Keyingi yiliga Rasulimiz alayhisolatu vasallam yetib kelmadilar dedilar. Va shundan kelib chiqib bizga ko'p ulamolarimiz tavsiya beradilarki, Ashro kunini rozasini tutmoqchi bo'lganlar 9-chi Muharram va 10-chi iloji bo'lsa 11-chi 3 kun roza tutib qo'yishligi yoki bo'lmasa 10 11 qilib tutishligini tavsiya qilib beradilar. Roza tutish bu nafil roza hisoblanadi azizlar. Bu kuni roza tutganlar faxr qilib, roza tutmaganlarni zajr qilib bo'lmaydi. Yana bu kunida bir narsa borki azizlar, Imom Bayhaqiy rivoyatida Imom Hofiz Suyuti bu hadisni sahih degan ekanlar. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, kim Ashro kunida oilasiga kengchilik yaratib bersa, kengchilik qilib bersa, Alloh taolo unga yilni qolganini keng qilib qo'yadi. Oila boshliqlar o'tiribsiz, Ashro kuni uyingizga, oilangizga kengchilik kirgizib bersangiz, yil davomida Alloh kengchilik berar ekan. Mana shuni ulamolar juda ko'pchiliklari, xususan Sufyon Savri aytadilarki, tajriba qilib ko'rdik va ana shunday bo'ldi dedi. Sufyon ibn Uyayna aytadilar, "Biz buni 50 yil yoki 60 yil tajriba qilib ko'rganmiz va faqatgina yaxshilik ko'rdik" dedi. Ya'ni har yili mana shu kuni kengchilik qilganda, yil davomida oilasida kengchilik bo'lishligini guvohi bo'lganligini 50 yil 60 yil aytib beryaptilar. Shuning uchun bir kun imkoniyat uyingizga, oilangizga bir kengchilik qilib bering. Chiroyli bir dasturxon qiling, ma'naviy muhitni chiroyli sog'lom qilib bering. Ana o'shinda inshaalloh kelgusi yil davomida sizga yaxshilik bo'ladi. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.